Yana bir jinoyat xususida. Oson pul topish yo'lida odamlarning ishonchiga kirish uchun turli hiylalarni ishlatadigan odam haqida mana shu advokat, soxta advokatning sirlari haqida xabar qilmoqchimiz. Firibgarlik orqasidan topayotgan daromadda xayr baraka yo'qligini unutgan aktyor bilan bog'liq tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Gap shundaki davlat xavfsizlik xizmati va bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Surxondaryo viloyati boshqarmalari xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaroning soxta advokat rolini ijro etib, boshqa bir fuqaroning ishonchiga kirganligi aniqlandi. Ya'ni Sherobod tumanida tug'ilgan fuqaro o'zini Termiz shahrida faoliyat yuritayotgan advokatlik byurosi advokati deb tanishtiradi. Soxta advokat esa shu yo'l bilan fuqaroning ishonchiga kirib, uning turmush o'rtog'i bilan ajrashish masalasini sud tizimida ishlovchi tanishlari bilan gaplashib tez kunda hal qilib berishini aytadi. Evaziga 10 million so'mni talab qiladi. So'ralgan mablag'ni firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida esa ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Qilmish, qidirmish. Endi bu holatga qonuniy baho beriladi. Eslatib o'tamiz, hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.